yuqorida fiqhiy atamalar orasida o'zgarmas hukmlar ham borligini aytgandik demak o'sha mavzuga qaytamiz o'zgarmas hukmlar nima degan? haqiqatdan ham fiqhda ixtiloflar ko'p lekin shunday masalalar borki ularga barcha ittifoq qiladi bir hukmga ijmo qiladi bunday masalalarda tafovutni ixtilofni qabul qilmaymiz ularda faqat va faqat yagona fikr yagona hukm bo'ladi Fiqhning ustunlik siri ham aynan shunda unda ikki jihat bor birinchi jihat fiqhning universalligi moslashuvchanligi bo'lsa ikkinchi jihati ko'plab masalalarda sobitligi o'zgarmasligidir agar biz mana shu moslashuvchanlikni va ixtilofni butkul tark qilsak yuqorida ko'rganimizdek katta muammolarga duch kelamiz ikkinchi jihatni ya'ni sobitlik va o'zgarmaslikni tark qilsak boshqa bir muammoga duch kelamiz mana tahallul yo'nalishida o'zgarmas hukmlar degan tushuncha umuman yo'q birinchi toifa hech qanday ixtilofni qabul qilmay hamma narsaga tashaddud bilan yondashadi o'ziga muxolif bo'lganlarni adashganga kofirga chiqaradi mazhablarni ham tan olmaydi ikkinchi toifada esa savotiblar ya'ni o'zgarmas hukmlar yo'q ahli sunna o'sha sobit hukmlarni ijmo deb ataydi ya'ni hamma mazhablar bu masalalarda ijmo qilishgan biz ularni chetlab ham o'ta olmaymiz ularda ixtilof bo'lishini qabul ham qilmaymiz birorta qozi bu kabi masalada ijmodan tashqarida hukm chiqarsa uning hukmi o'tmaydi ham qozining hukmi ixtilof qilingan masalalardagina o'tadi tahallulchilar nazdida esa bironta sobit hukm yo'q shuning uchun ularda ijmo degan tushuncha ham yo'q masalan tahallulchilarga ayol kishining avrati falon falon joylari ekaniga butun ummat ijmo qilgan shunga ko'ra ayol kishi sochini va hokazolarni yashirish kerak desangiz ular bu borada tortishuvga kirishadi bunga qur'onda yoki sunnatda ochiq dalil kelmagan-ku. holat zamon va makonlar o'zgarib ketdi-ku va hokazolar deyishadi ummatning ijmosini qabul qilishmaydi ribo masalasida ham xuddi shunday hozirgi zamonda bunga ehtiyoj bor pul bilan muomala qilish uchun shunga zarurat paydo bo'ldi banklarga ehtiyoj katta undan voz kechib bo'lmaydi va hokazolar deb noto'g'ri fatvo berib bir yuborishadi er xotin g'ayriddin bo'lsa keyin xotini musulmon bo'lsa kofir erining nikohida qolaveradi deyishadi axir bu zino bo'ladi bunga ijmo qilingan desangiz qabul qilishmaydi islomdan qaytgan murtad odam qatl qilinadi desangiz qabul qilishmaydi turmush qurgan odam zino qilsa toshbo'ron qilinadi desangiz qabul qilishmaydi xullas har qanday diniy masalada munozara qilaverishadi agar ularning fikrini oladigan bo'lsak ummat uchun dinning aniq bir shakli muayyan surati bo'lmay qoladi dindagi hamma narsaga o'zgarish kiritish mumkin bo'lib qoladi bu nihoyatda xatarli yondashuv bu masalada ko'proq to'xtalmoqchimiz chunki bu juda ham muhim mavzu o'ta muhim masala biz savobit ya'ni o'zgarmas hukmlar qur'oni karimning oyatlari yoki mutavotir hadislar bilan qaror topadi demaymiz savobitlarning asli bu ijmodir deymiz chunki qur'ondagi hujjatlarning dalolati ikki xil bo'lishi mumkin qat'iy va zonniy ya'ni qat'iy bo'lmagan dalolat agar qur'oniy nas ya'ni matn yoki dalil sarih ya'ni ochiq ma'noli bo'lsa uning dalolati qat'iy yoki zonniy ekanini qayerdan bilamiz buni bilishning yagona yo'li arab tilining lug'ati emas buni bilishning yagona yo'li shariat ulamolari aynan bir ma'noga ittifoq qilganini bilishdir shundagina uning dalolati qat'iy bo'ladi agar nasning ma'nosi borasida ixtilof bor bo'lsa demak uning dalolati zonliy bo'ladi demak qur'ondagi bir nasning dalolati zonniy yoki qat'iy ekanini ajratish uchun ulamolar o'sha nasning ma'nosi borasida nima deganiga qaraladi agar ixtilof qilishgan bo'lsa zonniy bo'ladi ma'nosi bir deb ittifoq qilishgan bo'lsa qat'iy bo'ladi ittifoq qildilar degani ijmoni anglatadi xuddi shu kabi biror hadis mutavotir yoki mashhur bo'lsa ya'ni vorid bo'lishi qat'iy bo'lsa uning dalolati ham qat'iy bo'lishi uchun bunga ijmo qilingan bo'lishi kerak demak biror hujjat ixtilofni qabul qilmas darajada qat'iy ekanini bilishning yagona yo'li ulamolar unda bir ma'noga ittifoq qilgan bo'lishi ekan masalan muslima ayol musulmon bo'lmagan kishiga nikohlanishi joiz emasligiga barcha ulamolar ittifoq qilgan shunga ko'ra bu hukm qat'iy bo'ladi bunga ko'plab dalillar topishimiz mumkin bu masalaga alohida e'tibor qarataylik azizlar ko'rib turganingizdek tashaddudchilar ham tahallulchilar ham bu borada turli muammolar keltirib chiqarishadi